Bir ayol hayot hikoyasini so'zlab mundaq deydi. Ayol ikkimiz ajoyib og'ir kunlarni beshimizdan kechirdik. Bolamiz tug'ilgandan keyin turmushimiz texmo zo'r qiyinchiliklarga duch keldi. Tuzukurak bir narsa yemagashga sutim chiqmas bo'ldi. Yangi tug'ilgan buviqimizga sut setib olishdan ojiz keldik. Qarzimiz kundan kunga ko'payib mangdi. Ba'zida ochliqdan o'lib ketaylar deb qolatdim. Mengo o'lib ketaman. Bu begunoh bolam qandoq qila deydim ichimda. Lekin bu qiyinchiliklar mening o'zimning qaytadan tekshirishimga turtki bo'ldi. Men o'ylandim. Oxiri o'zimning bexil, hayotimda boshqalarga bir narsa bermaydigan nachar odatim bor ekanligini his qildim. Bu odatimni tashlash uchun sadiqa qilmoqchi bo'ldim. Lekin kunlik yemak ishmakimizni topolmayotganda qandoqmi sadiqa qilaman? Shundoq kunlarning birida radioga quloq silib qoldim. Radioda imom yo'qsullarga tomoq berishning bekmi savobliq ish ekanligini dedi. Biroq ahvolimiz to'limi nachar bo'lg'ashqa biz sadiqa qilolmaydik. Shundoqdimi har kuni taksiga ozroq go'rish ilib, har kuni tong saharda uchar qushlarning yeyishi uchun o'ylig'i qo'yib qo'ydim. Bir kuni yo'ldashim masjiddan qaytib kelib, imomning Qur'on tilovat qilish va istig'for etishning kishining rizqini kangri qiladiganligi haqida so'zlab, payg'ambar alayhissalomning bir hadisini o'qiganligini dedi. Kimki doim istig'for etsa, Alloh uni barliq g'am andishalardan qutqizadi. Qiyinchiliklardan chiqish yo'li qilib beradi. O'ylamagan yerdan rizq beradi. Bu hadisni anglab yo'ldashimga mundoq dedim. Alloh bizga uchar qushlarga yemaklik berganligimiz sababidan istig'for etishning ahamiyatini bildiribdi. Ayol ikkimiz jadvallik oila programmasi tuzdik. Qur'on o'qish, hadis o'rganish, muayyan zikr vazifasi o'qish kundalik ishimizning to'ridan o'rin oldi. Bu ishlarni Ramazondan bir qancha kun ilgari boshlagan edik. Ramazon kirib, bir qancha hafta o'tgandan keyin bizning omadimiz kelishga boshladi. Orzu qilgan kunlarimizmi yetib keldi. Dadam vafot bo'lib ketish oldida bir do'stiga nurg'un qarz bergan ekan. Mana endi o do'sti bu pullarni qaytarib berdi. Hatto dadamning uningga qilgan yaxshiligiga javob qaytarish uchun yo'ldashimni o'zi bilan sheriklashib tijorat qilishga taklif qildi. Shundoq qilib bizga barakat yo'llari taraf-tarafdan ochildi. Qarzlardan qutuldik. Allohga ko'plab hamd sano o'qidik. Men shuningdan keyin turmushda qiyinchilik tatib qolgan, orzu armonlariga yetenmagan kishilarga Qur'onni ko'p o'qigin, istig'for etgin. Allohning rahmatidan umid uzmagin. Alloh qilgan yaxshiligingni hargiz zoya qilib etmaydi deydigan bo'ldim. Alloh taolo mundoq deydi. Mening bandalarim sendan men to'g'riliq so'rasa ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman. Ya'ni ularning ahvolini, so'zlarini bilib turaman. Menga duo qilsa, men duo qiluvchining duosini ijobat qilaman. Ular to'g'ri yo'l tepish uchun mening da'vatimni qabul qilsin va menga iymon etsin. Ya'ni hamisha iymon bilan bo'lsin. Sura Baqara 186-oyat.